Assalomu alaykum. Bu Ozodlik radiosi Praga studiyasida men Mehribon. Bugun dasturimizda O'zbekistonga sarmoya yotqizish uchun kelgan yevropalik tadbirkor o'zbek bileti olmaguncha Toshkentga kiritilmadi. Keyingi 20 yil ichida ilk marta Toshkentda o'g'riboshlar sxotkasi bo'lib o'tdi. Parkentda ochiq yigit boshqaga unashtirilgan sevgan qizini pichoqlab o'ldirdi. Tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum, xabarlar bilan Zamira Shukur. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 29 avgust kuni bir qator tojikistonliklarni mukofotlash to'g'risida farmon chiqardi. Mirziyoyev farmoniga asosan Tojikiston bosh vaziri Qohir Rasulzoda va tashqi ishlar vaziri Sirojiddin Muhriddin fidokorona xizmatlari uchun ordeni bilan, Tojikiston yozuvchilar uyushmasi raisi Nizom Qosim esa mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlangan. Bundan tashqari yana 4 nafar tojikistonlik do'stlik ordeni, 2 nafari O'zbekiston xalq artisti unvoni bilan taqdirlandi. 30 avgust kuni Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon ham qator o'zbekistonliklarni mukofotlashga qaror qildi. O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov va tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov 2 darajali Ismoil Somoniy ordeni bilan, suv xo'jaligi vaziri Shavkat Hamroyev 1 darajali Sharaf ordeni bilan, ichki ishlar vaziri maslahatchisi Zokirjon Almatov, Samarqanddagi Tojik milliy madaniyat markazi rahbari Abduvahob Vohidov, suv xo'jaligi vaziri maslahatchisi Ismoil Jurabekov, Ovozi Tojik gazetasi bo'limi mudiri To'xtamish To'xtayev hamda Buxoro davlat universiteti professori Tavakkal Choriyevlar do'stlik ordeni bilan mukofotlandi. O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev va Mavluda Xalilova Tojikiston xalq artisti faxriy unvoniga sazovor bo'ldi. O'zbekiston Adliya vazirligi keyingi 12 yil ichida birinchi marta AQShning nodavlat tashkilotini ro'yxatdan o'tkazdi. Vazirlik e'lon qilgan xabarga ko'ra, 29 avgust kuni Adliya vaziri o'rinbosari Toshqulov AQShning O'zbekistondagi elchisi Pamela Spartlingga xalqaro ta'lim bo'yicha Amerika kengashlarining O'zbekistondagi vakolatxonasi davlat ro'yxatidan o'tganligi to'g'risidagi guvohnomani taqdim etgan. Markazi Vashingtonda joylashgan Amerika kengashi dunyo bo'ylab ta'lim dasturlari asosan ingliz tilini o'qitish va talabalar almashinuvi bilan shug'ullanadi. O'zbekistonda 2005 yilga qadar faoliyat ko'rsatgan bu nodavlat tashkiloti ham Andijon voqealaridan so'ng O'zbekistonni tark etishga majbur bo'lgan edi. Jahon banki O'zbekistonda umumiy qimmati qariyb 1 milliard dollar bo'lgan 8 qo'shimcha loyihani amalga oshiradi. Bu haqda Jahon banki prezidenti O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga yo'llagan rasmiy maktubida ma'lum qildi. O'zbekiston prezidenti rasmiy saytida e'lon qilingan ma'lumotga ko'ra, bu loyiha xususan obod qishloq dasturini qo'llab-quvvatlashni ham o'z ichiga oladi. Qirg'iziston prezidenti So'ronbek Jeenbekov Ozodlik radiosi qirg'iz xizmatining marhum jurnalisti Ulanbek Egizbayevni Mardlik medali bilan mukofotlash to'g'risida farmon chiqardi. 30 avgustda tarqatilgan rasmiy ma'lumotda aytilishicha, Ulanbek Egizbayev Qirg'izistonda korrupsiyaga qarshi kurash yo'nalishida davlat siyosatini olib borishda jiddiy ko'mak ko'rsatgani, davlatchilikni mustahkamlashga sezilarli hissa qo'shgani va faol grajdanlik pozitsiyasi uchun mukofotlangan. Qirg'izistonning so'nggi yillardagi mashhur jurnalistlardan biri Ozodlik radiosi Qirg'iz xizmati muxbiri Ulanbek Egizbayev 22 iyul kuni fojiali tarzda halok bo'lgan edi. Oilasi bilan dam olishga borgan Ulanbek Egizbayev Issiqko'lda suvga cho'kib nobud bo'ldi. Nyu-York sudi Xalqaro futbol federatsiyasi vitse-prezidenti Juan Angel Napoutani pora olganlikda aybdor deb topib, uni 9 yillik qamoqqa hukm qildi. Janubiy Amerika futbol konfederatsiyasiga rahbarlik qilgan Napoutaning 3 million dollar mablag'i pora sifatida musodara qilindi, shuningdek 1 million dollarlik jarimaga hukm etildi. 2015 yilning may oyida FIFA rahbarligiga navbatdagi saylovlar arafasida AQSh Federal tergov byurosi tashkilotning yuqori lavozimli amaldorlarini ta'magarlik va firibgarlikda ayblab hibsga olgan edi. Tergov ta'kidlashicha 90-chi yillardan boshlab FIFA rahbariyati olgan pora miqdori 150 million dollardan ko'proqni tashkil etgan. AQSh federatsiya rasmiylaridan 14 nafariga jinoyat ishi ochgan, tergovga 40dan oshiq mulozim jalb etilgan. Korrupsiya janjali ortidan FIFA prezidenti Yosef Blatter iste'foga ketishga majbur bo'lgan edi. Xabarlar bilan tanishdingiz, boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida.
Ozod video. Bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sahifasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. O'zbekistonga sarmoya yotqizish uchun kelgan yevropalik tadbirkor o'zbek bileti olmaguncha Toshkentga kiritilmadi. Mikrofon oldida Zamira Shukur. 28 avgust kuni Toshkentdagi tadbirkorlardan biri ozodlikka quyidagi xabarni yubordi. Bugun ham kulgulik, ham yig'lagulik ahmoqona vaziyat bilan yuzma-yuz keldik. Bir investitsion loyiha bilan Yevropa ittifoqidan mehmon kelishi kerak edi. Ish grafigi nihoyatda tig'izligi uchun faqat bir kunga kelib, biz bilan biznes rejani muhokama qilib, yana uchib ketadigan bo'ldi. U uchib kelib, aeroportdan chiqarishmayapti deb telefon qildi. Nega desa, Toshkentdan uchib ketish bileti ham O'zbekiston havo yo'llariniki bo'lishi kerak ekan deb yozdi ozodlikka toshkentlik tadbirkorlardan biri. Ehtimoliy biznes sherigi bunday talabdan yoqa ushlaganini ta'kidlagan toshkentlik tadbirkor Tashqi ishlar vazirligi saytida 5 kunlik O'zbekistonga kirish vizasini olish uchun 3-chi davlatga qaytish bileti bo'lishi kerakligi aytilgani, ammo bu biletning aynan O'zbekiston havo yo'llariniki bo'lishi kerakligi aytilmaganini ta'kidladi. O'zbekistonda turizm sohasiga sarmoya yotqizish istiqbolini muhokama qilish uchun to'xtab o'tishga qaror qilgan yevropalik tadbirkor Toshkentdagi biznes sheriklarining 3 soatlik yugur-yuguridan so'ng O'zbekiston havo yo'llari reyslaridan biriga qariyb $900 yangi bilet sotib olgan va shundan so'nggina chegaradan chiqarilib Toshkentga kirgan. Bu voqeadan keyin bu odam sarmoya kiritish u yoqda tursin, O'zbekistonga boshqa kelmasa ham kerak, dedi 29 avgust kuni ozodlik bilan gaplashgan toshkentlik mezbon tadbirkor. 28-29 avgust kunlari yevropalik mehmon Toshkentga kirib chiqishda duch kelgan muammolarga izoh so'rab Ozodlik muxbiri O'zbekiston Respublikasi Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi, Tashqi ishlar vazirligi va O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi rasmiylari bilan bog'landi. Turizm va tashqi ishlar idorasi vakillari prezident qaroriga ishonib, O'zbekistonda to'xtab o'tishga qaror qilgan tranzit sayyohlar uchun duch kelayotgan bu muammoga boshqa aviashirkatlar bilan O'zbekistonga kelayotgan yo'lovchilarga oid ma'lumotlar bazasini bo'lishishga oid mexanizmni yaratmagan O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasini aybladilar. Bu ishni havo yo'llari qilishi kerak edi, ular qilmagan. Chegarachilar bizda faqat havo yo'llarining ma'lumotlar bazasiga do'stib bor, boshqasiga kira olmaymiz. Demakki, ular bilan kelib ketadiganlarni kirita olmaymiz mamlakatga deb turib olayapti, dedi Turizm qo'mitasi rasmiysi. 29 avgust kuni Turizm qo'mitasi rasmiy bayonot e'lon qilib, vizasiz tranzit kirish rejimidan faqat O'zbekiston chegara qo'shinlari bo'linmalariga ma'lumot beradigan aviatashuvchilar yo'lovchilari foydalana olishi mumkinligi va hozircha bunday ma'lumotni faqat O'zbekiston havo yo'llarigina taqdim etayotganini bildirdi. Ozodlik eshitirishlari Hot Bird'da. Toshkent vaqti bilan ertalabki 7-dan 9-gacha, kunduzgi 13-dan 14-gacha hamda kechki 17-dan 22-gacha tinglashingiz mumkin. Ozodlik radiosi. Kriminal. Parkentlik oshiq sevgan qizining boshqaga unashtirilishi ortidan uni va bo'lajak kuyovni pichoqladi. Guvohlar yigit rashq ustida qotillikka qo'l urganini aytishmoqda. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Voqea Toshkent viloyati Parkent tumanida 25 avgust kuni sodir bo'ldi. Pichoqlagan yigit va pichoqlangan kelin-kuyovning ismi ozodlikka ma'lum, lekin tergov siri vajidan tahririyat buni ochiqlamaydi. Guvohlarning ozodlikka aytishicha, pichoqlangan qiz voqea joyida halok bo'lgan. Uning bo'lg'usi turmush o'rtog'i og'ir ahvolda kasalxonaga yotqizilgan. Qotillikda gumon qilinib qo'lga olingan yigitni militsiya tergov qilmoqda. Halok bo'lgan qiz qo'shnilaridan birining ozodlikka aytishicha, hibsga olingan yigit marhumning sinfdoshi bo'lgan. Qizning ota-onasi uni boshqa yigitga unashtirgani uchun rashq ustida bo'lg'usi kelin-kuyovni pichoqlagan. Bu yigit qizni yaxshi ko'rar edi, lekin qizning ota-onasi uni badavlat oilaga turmushga bergan. Kelasi hafta to'ylari bo'lish kerak edi, ularning uchrashishini poylab yurib, yigitni pichoqlagan ularni. Qiz shu yerning o'zida halok bo'ldi.
yigit o'ta og'ir ahvolda kasalxonaga yotqizildi dedi. Halok bo'lgan qizning qo'shnilaridan biri. Ozodlik pichoqlab o'ldirilgan qizning onasiga bog'landi, lekin u gapirishni istamadi. Parkent tumani ichki ishlar bo'limi mulozimi Ozodlikka shunday hodisa bo'lganini tasdiqladi va bu bo'yicha O'zbekiston Jinoyat kodeksining 97-moddasi qasddan odam o'ldirish bandi bo'yicha ish ochilib, tuman prokuraturasi tergov olib borayotganini ma'lum qildi. Parkent tuman prokuraturasi rasmiylari esa mazkur ish bo'yicha tergov tugamaganini aytib, bu bo'yicha izoh bera olmasliklarini aytishdi. O'zbekistonda rashk ustida ro'y bergan jinoyatlar haqida Ozodlik avval ham xabar bergan. O'tgan yili Angren shahrida kuyov to'ydan bir kun o'tib pichoqlangan, lekin omon qolgan edi. Ozodlik bilan suhbatda bo'lgan guvohlar kelinning sobiq sevgilisi kuyovni pichoqlaganini aytishgandi. Farg'ona viloyatining Furqat tumanida esa 3 oy avval bokira chiqmadi deb haydalgan qizning otasi turmushga chiqishidan oldin qizi bilan sevishgan 28 yoshli yigitni pichoqlagan haqida Ozodlik xabar bergan edi. 2 yil avval Samarqandlik oshiq yigit sevgan qizining boshqaga unashtirilishi ortidan to'y arafasi bo'lajak kuyovni o'g'irlagan haqida ham Ozodlik xabar bergan edi. Yigit kuyov o'g'irlash operatsiyasini amakilari bilan uyushtirgan, kuyov o'g'rilari shu kuni militsiya tarafidan qo'lga olingan, ular bezorlikda ayblanib 3 yildan ortiqroq muddatga qamalgan. O'g'irlardan ozod bo'lgan kuyov bola Bekmurod esa ertasi kuni unashtirilgan qizga uylangan edi. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi. Ozodlik radiosi. Kriminal. Keyingi 20 yil ichida Toshkentda ilk bora o'g'irboshlarning suhbatgasi bo'lib o'tdi. Abdulla Iskandar lavhasi. Toshkent shahrida sobiq sovet hududidagi vor va zakon rutbasidagi kriminal avtoritetlarning yig'ilishi bo'lib o'tdi. Moskvalik tahlilchining 29 avgust kuni aytishicha 20 avgust kechqurun bo'lib o'tgan bunday suhbatga Toshkentda keyingi 20 yil davomida ilk bora o'tkazilgan. Marhum prezident Karimov davrida O'zbekistondagi kriminal avtoritetlarning aksariyati qamalgan, oz qismi hukumat nazoratida ishlashga o'tgan edi. Bu suhbatga keyingi 20 yilda ilk bora o'tkazildi. Deydi suhbatdosh. Suhbatgaga O'zbekiston hududidagi vor va zakon rutbasiga ega bo'lgan Baxti Tashkentskiy laqabli 46 yashar O'zbekiston vatandoshi Baxtiyor Qudratillayev mezbonlik qilgan. Toshkentlik haydovchining Ozodlikka aytishicha yig'ilish Yangioboddan panelinga ketadigan yo'ldagi mashhur shou-biznes vakiliga tegishli 3 qavatli villada o'tkazilgan. O'g'rilar yig'ilishida O'zbekiston kriminal dunyosi va jazoni o'tash zonalarini Rossiyadagi o'g'rilar dunyosi nazoratiga qaytarish masalasi ko'rilgan. So'nggi 20 yil mobaynida O'zbekiston Varovskoy panyatiyalardan uzoqlashdi. Zonalarning deyarli hammasi krasniyga aylandi, ya'ni jinoyatchilar nazorat qilmaydigan zonaga aylandi. O'zbekistondagi Bratva Opshakka, ya'ni jinoyatchilarning o'zaro yordam kassasiga pul bermay qo'ydi. Bundan buyog'iga O'zbekiston mana shu masalalarda Rossiyadagi jinoyat olam bilan bamaslahat ish qilishga kelishildi. Baxti Tashkentskining suhbatdoshlarga doimiy qatnashish majburiyati ham esatilgan, deydi suhbatdosh. Unga ko'ra, suhbatda qatnashgan Qozog'istonlik vor va zakoni 60 yashar Maymushov Aytkali Mukashevich, ya'ni Maymush Leha Semipalatinskiy O'zbekiston huquq tartibot organlari tarafidan suhbatga o'tib bo'lgandan keyin bir muddat hibsga olib qo'yib yuborilgan. Suhbatdoshning ishonishicha, Maymushov o'zbekistonlik tadbirkor Salim Abdualiyevning aralashuvi ortidan qo'yib yuborilgan, ammo bu fakt haqida Ozodlik rasmiy tasdiqqa ega emas. Suhbatda Beslan Chechen laqabi bilan tanilgan kriminal avtoritet Beslan Musayev va yana ismi Ozodlikka ma'lum bo'lmagan vor va zakon rutbali ikki rossiyalik shaxs ham qatnashgan. O'zbekiston Ichki ishlar vazirining o'zini jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimi deb tanishtirgan mulozimi Qozog'iston vatandoshi Aytkali Maymushov 21 avgust kuni so'roq qilinib, o'sha kunning o'zidayoq qo'yib yuborilgan va shu kunlarda bu shaxs O'zbekiston Respublikasi hududida emasligini aytish bilan kifoyalandi. Suhbatga mezbonlik qilgan Baxti Tashkentskiy 26 yoshida vor va zakoni tojini kiygan o'zbekistonlik yagona kriminal avtoritet hisoblanadi. O'zbekistonliklar orasida Baxti Tashkentskiy haqida O'zbekiston himoyachisi degan fikr shakllangan. O'tgan yili Toshkent shahri smotrayashchisi Abbos Xajayevning hibsga olingani ortidan o'g'rilar dunyosida Baxti Tashkentskiyning obro'si tushib ketgani aytilgan edi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligidagi ozodlik manbasiga ko'ra, Xajayev hibsga olinishi ortidan Rossiya jinoyat olamining yuqori vakillari Toshkent smotrayashchisi qilib o'zlariga sodiq odamlarni tayinlashga harakat qilgan, lekin bunga Baxti Tashkentskiy qarshi chiqib kelgan. Suhbatdoshga ko'ra, keyingi 20 yil ichida Toshkentda o'tkazilgan ilk suhbatga Rossiya jinoyat olamining O'zbekistondagi kriminal avtoritetlar bilan murosaga kelganini nishon
Ozodlik radiosining qisqa to'lqindagi eshitirishlarini har kuni oqshom Toshkent vaqti bilan soat 19 dan 20 gacha 13630 kHz 21.97 metr 15180 kHz 19.63 metr to'lqinlarida. Soat 21 dan 22 gacha 9390 kHz 39.7 metr 11790 kHz 24.88 metr qisqa to'lqinlarda tinglashingiz mumkin. Ozodlikni tinglayapsiz, dasturimiz davomida. Diplomatiya universiteti talabalari shartnoma puli qimmatligidan shikoyat qilishdi. Huquq himoyachilari Mirziyoyevning Fransiyaga tashrifi oldidan zo'rlik ishlatib yo'qolganlar muammosini ko'tardi. Afsuski, zo'rlik ostida va g'ayri-ixtiyoriy g'oyib bo'lganlar masalasi bo'yicha hukumat o'natdi. Poraxo'rlikda ayblangan FIFA vitse-prezidenti 9 yillik qamoqqa hukm etildi. Tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling. Ozodlik radiosi xalqaro hayot. Sobiq FIFA rasmiysi 9 yil qamoq jazosiga hukm qilindi. Tafsilotlar bilan Mehribon. AQSh sudi Janubiy Amerika futbol konfederatsiyasining sobiq rahbari Juan Angel Napoutni pora olganlikda aybdor deb topib 9 yil qamoq jazosiga hukm qildi. 60 yashar Napout ustidan chiqarilgan hukmni o'qigan federal sudya Pamela Chen shuningdek Napoutni pora sifatida olingan 3 million dollarni qaytarib berish va 1 million dollar jarimaga ham hukm qilgan. Bu haqda federal prokuror Richard Dahoniu e'lon qilgan bildiruvda shunday deyildi. Napoutga chiqarilgan hukm hamda boshqa yuqori lavozimli futbol rasmiylari muvaffaqiyatli ravishda javobgarlikka tortilgani futboldagi korrupsiyaga zarba bo'ldi. Mazkur holat sportdagi firibgarlik hamda poraxo'rlikni nazorat qilishni davom ettirish lozimligini ko'rsatadi, deyiladi prokuror bildiruvida. Napoutning advokati elektron pochta orqali tabiiyki 9 yillik qamoq hukmidan xavfsalamiz pir bo'ldi. Hakamlar hayoti verdiktini ham, sud hukmini ham apellyatsiya qilamiz, deya yozdi. Napout 2007-2014 yillarda vatani Paragvay Milliy futbol federatsiyasiga yetakchilik qilgan. 2014 yilda esa Janubiy Amerika futbol federatsiyasi bo'lmish CONMEBOL yetakchisi etib tayinlangan. 2015 yilning martida FIFA vitse-prezidenti lavozimini egallagan Napout 2015 yilning dekabriga kelib, tashkilotdagi korrupsiya mojarosi doirasida qo'lga olinish ortidan bu lavozimni tark etdi. O'tgan dekabrda hakamlar hayoti uni reket bilan shug'ullanish hamda bank orqali pul yuborishda firibgarlikka qo'l urish uchun til biriktirishda aybdor deb topgandi. Napout Braziliya futbol federatsiyasining sobiq yetakchisi Juze Maria Marin bilan birgalikda sudlandi. O'tgan haftada Marin 4 yil qamoq jazosiga hukm qilindi. 3-chi ayblanuvchi perulik sobiq futbol rasmiysi Manuel Burga esa aybsiz deb topildi. 2015 yildan beri AQSh prokurorlari FIFA'dagi poraxo'rlik mojarosi bo'yicha tergovga 40 dan ochiq shaxs va tashkilotni jalb qildi. Bunga qadar ular orasidan Napout, Marin va Burga sudlandi xolos. Ayblov e'lon qilingan kamida 24 shaxs aybiga iqror bo'lgan. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, FIFA rasmiylari futbol o'yinlarini efirga uzatish va ular davomida reklama ko'rsatish bilan bog'liq xila-nayranglar yordamida 200 million dollardan oshiq pora olgan. 2014 yilda matbuotga sizdirilgan Paradise Papers deb nomlangan hujjatlar tufayli Napout qo'lga kiritgan poralarni yashirish uchun Bagama orollarida shirkat ochgani ma'lum bo'lgandi. So'ngra u rafiqasi nomiga ochilgan bank hisobi orqali mablag'larni avval Shvetsiyaga, so'ngra Paragvayga yuborgan. Prokurorlarning aytishicha, Marin ham, Napout ham shaxsan o'zi millionlab dollar qiymatga ega pora olgan. Ozodlik WhatsApp va Telegramda +420 724 971 539 +420 602 612 713. Marhamat, bizga bog'laning. Ozodlik
Ozodlikka ijtimoiy tarmoqlardan kelayotgan foto, audio va video murojaatlar sizdan Telegram jonli blogiga jamlanmoqda. Ozodlik Mobi saytidagi bu murojaatlardan ba'zilari bilan mikrofon oldida men Aziz Nur. Muhim eslatma. Hozir tinglaydiganingiz sizdan Telegram blogidagi ma'lumotlar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas. Assalomu alaykum. Sizdan Telegram loyihasiga kelayotgan murojaat va shikoyatlarni o'qishda davom etamiz. Toshkent shahridan maktub yo'llagan talaba diplomatiya universitetida kontrakt narxi keskin ko'tarilganidan ozodlikka arz qildi. U o'z iddaolarini aniq ifodalagani uchun ushbu maktubni to'liq o'qishga qaror qildik. Maktubni hozir tinglang. Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti talabalari nomidan yozmoqdamiz. Bu yil universitetimizda kontrakt narxi keskin ko'tarildi. Dastlab yillik to'lov 11 million so'm deb e'lon qilingan edi, ammo yaqinda o'qish puli 22 million so'mga chiqarildi. Bunga sabab sifatida universitetimizga bu yil kam sonli talaba qabul qilingani ko'rsatilmoqda. Davlat kvotani kam ajratgan bo'lsa, biz talabalar aybdormi? Boshqa universitetlarda el qatori narx belgilangan. Bizda esa talabalarni qiynashmoqda. Axir narxu navo insof bilan belgilanishi kerak-ku. Kursdoshlarimizdan biri dehqon farzandi. Otasi: "O'g'lim, bu pulni men to'lab bera olmayman. O'qishni tashab Amerikaga borib o'qi. Bu davlatda kambag'alga hech kimning rahmi kelmaydi", debdi. Noiloj qolgan talabalar ko'pchilikni tashkil etadi. Universitet ma'muriyati va Tashqi ishlar vazirligidan narx siyosatini qayta ko'rib chiqishlarini talab qilamiz, deydi tinglovchi. Bu va boshqa murojaatlarni bizning veb-sayt va ijtimoiy tarmoqlardagi Ozodlik sahifalarida o'qishingiz mumkin. Ta'sir qilish sizning qo'lingizda. Biz bilan qoling. Ozodlik Mobi saytidagi sizdan Telegram jonli blogida sizdan kelayotgan xabarlar, foto va videolar yig'ilmoqda. Telegram va WhatsApp tarmog'idagi raqamlarimiz: +420 724 971 539 va +420 724 740 755. Agar istasangiz, Ozodlik radiosi shaxsingiz sir qolishini kafolatlaydi. Yana bir bor muhim eslatma. Sizdan Telegram loyihasida beriladigan ma'lumotlar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas. Ozodlik. Ozodlik radiosi. Bizning intervyu. 30-avgust zo'rlik ostida va g'ayri-ixtiyoriy bedarak yo'qolganlarni xotirlash kuni. Bu kun Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 10-yili 21 dekabrdagi rezolyutsiyasi bilan ta'sis etilgan. Zo'rlik ostida va g'ayri-ixtiyoriy bedarak yo'qolgan o'zbekistonliklar muammosi bilan keyingi yillarda O'turyaklar klubi shug'ullanib kelmoqda. Farg'onada ish boshlagan va faoliyatini keyingi yillarda Fransiyada davom ettirayotgan bu inson huquqlari tashkiloti rahbari Mo'tabar Tojiboyeva Ozodlikning ba'zi savollariga javob berdi. Sizni tashkilotingiz tuzgan ro'yxatda 24 ta ism familiya bor, deyapsiz, ha? Ha. Shu ro'yxat nechanchi yili shakllandi? Nechanchi yili tuzildi va qaysi muddatni o'z ichiga oladi? Bu ro'yxat 2015-yildan boshlandi. Biz o'sha aynan Abdulvali qori Mirzayevni hamda Ramazon Matkarimovlarni g'oyib bo'lganliklari munosabati bilan biz nimada avgust oyida to'liq bir oylik kampaniya o'tkazdik. Aynan mana shu kampaniyamiz doirasida biz ma'lumotlarni yig'a boshladik. 2015-yildan 2018-yilgacha 24 ta ro'yxat tuzildi. Endi bu 24 ta ro'yxatdagi insonlarni ichida birinchi yo'qolgani 1992-yil 15-dekabrda Abdulla Otay yo'qolgan. Oxirgisi esa 2005-yil 12-martda yo'qolgan. Demak, siz aytayotgan o'sha 24 ta ism familiya kiritilgan ro'yxatni sizlar 3 yil davomida shakllantirdinglar va u ro'yxatda yo'qolganlarni tarixi 1992-yilda yo'qolgan Abdulla Otayevdan boshlanadi. Shunaqa. Xo'p, 2 yil bo'ldi O'zbekistonda hokimiyat almashganiga. Qandaydir bir farqlar bormi shu masalada? Afsuski, Shavkat Mirziyoyev hukumatga kelganidan boshlab biz aynan o'sha mana bu siyosiy qatag'on qurbonlarini reabilitatsiya qilish talabi bilan bir necha marta
murojaatlar qildik va bu murojaatlarimizni ichida o'sha zo'rlik ostida va g'ayri-ixtiyoriy g'oyib bo'lganlar taqdiriga ham e'tibor qaratishni qayta-qayta takrorlab kelyapmiz. Bundan tashqari aynan mana shu masalada alohida bayonotlar bilan ham murojaat qildik Shavkat Mirziyoyev hukumatiga. Lekin bugungi kungacha mana shu g'ayri-ixtiyoriy g'oyib bo'lganlar, zo'rlik ostida va g'ayri-ixtiyoriy g'oyib bo'lganlar taqdiriga nima uchundir Shavkat Mirziyoyev hukumati ham hech qanday e'tibor qaratmayapti. Hattoki biz o'sha 24 ta insonni taqdiriga aloqador bo'lgan hisobotimizni ham hukumatga taqdim qildik, lekin biz ulardan hali hanuz sado chiqmadi, ulardan hech qanday bir nima olmadik. Endi mana Shavkat Mirziyoyevni oktyabr oyida Fransiyaga kelishi, Parijga kelishi munosabati bilan endi bu masalani xalqaro miqyosda ko'tarib chiqdik. Mana bugun o'sha O't yuraklar klubi inson huquqlarini himoya qilish xalqaro tashkiloti bosh qarorgohi Parijda joylashgan inson huquqlari xalqaro federatsiyasi FIDES tashkiloti hamda O'zbekiston fuqarolik jamiyati muqobil O'zbekiston muvofiqlashtirish kengashining qo'shma bayonotini bugun biz e'lon qildik. Saytlarimizda hozir e'lon qilinadi va biz qo'shma bayonotimizda Fransiya hukumatidan Mirziyoyev bilan uchrashuv paytida bedarak zo'rlik ostida yo'qolgan va g'ayri-ixtiyoriy g'oyib bo'lganlar taqdiri masalasini ko'tarishni biz talabi bilan chiqdik. Demak, bu sohada qandaydir bir ijobiy o'zgarishlar sezmayapsiz? Hukumat, O'zbekiston hukumati tomonidan hech qanday ijobiy o'zgarish sezmayapman. 2 yildan beri O'zbekistonda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Buni tan olsangiz kerak, juda ko'p ijobiy o'zgarishlar ham bo'lyapti. Nima uchun aynan mana shu sohada siz o'zgarish ko'rmayapsiz? Bilasizmi, haqiqatan ham men juda ko'p o'zgarishlarni ko'ryapman. Hattoki qaysi masalani biz ko'tarib chiqmaylik, o'sha masala hukumatni nazoratiga olinib, zudlik bilan ijobiy natija bo'layotganligini bugungi kunda o'sha bizga murojaat qilayotgan insonlarni barchasi ham aytyaptilar. Ya'ni biz bitta muammoni ko'tarib chiqyapmiz va o'sha qisqa muddat ichida o'sha muammo ijobiy tomonga hal bo'lyapti, qadam qo'yilyapti. Ya'ni men ko'ryapman, amaliy ishlarni ko'ryapman, amaliy harakatlarni ko'ryapmiz. Lekin afsuski, zo'rlik ostida va g'ayri-ixtiyoriy g'oyib bo'lganlar masalasi bo'yicha hukumat sukunatda, murojaatlarimizga, bayonotlarimizga umuman hech qanday reaksiya qilmayapti, e'tibor qaratmayapti. O't yuraklar klubi rahbari Mo'tabar Tojiboyeva bilan o'tkazilgan suhbatning to'liq variantini saytimizda tinglashingiz mumkin. Ozodlikka tinglovchilardan kelayotgan eksklyuziv xabarlar. Qarshi shahri suv yo'qligiga odamlar bir-birini urib, talab, hapsi ishkal bo'ladi. Guvohlar hikoyasi. Bir xil bolalar tiyroq bo'lib qolgan qo'rquvdan. Haliki ota-ona buni bilmaydi. Javobsiz shikoyatlar. Partiyaga chiqdim, qog'oz yuboranlari amalda hech kim yo'q. Faollar kuzatuvi. Hokim pensionerlardan shularga moddiy yordam deb pul yig'ib olgan. Ziyolilar munosabati. Mirziyoyevning qilmoqchi bo'layotgan narsasi xalqqa yuzlangan mo'tadil avtoritarizm haqida gapiradi. Kundalik ravishda ushbu to'lqinda yoxud ozodlik.org sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi ozodlik sahifalarida. Ozodlik radiosi. Ilm, fan, yangiliklari. Ilm-fan, salomatlik va texnologiyalarga oid so'nggi yangiliklar bilan studiyada Nargiza Abdullayeva. Assalomu alaykum. Yaqinda koinotning eng chekka nuqtalarini kuzatish imkonini beruvchi teleskop qurib bitirildi. Ulkan Magellan teleskopi 1 milliard dollarga tushishi aytilmoqda. Seshanba kuni loyihaga yetakchilik qilayotgan GMTO korporatsiyasi Chilidagi Las Campanas observatoriyasida teleskopni qurish ishlari boshlab yuborilganligini e'lon qildi. Ulkan teleskop asalari uyasi shaklida joylashgan 7 ko'zguga ega bo'ladi. Ularning umumiy diametri 24 metrga teng. Kompyuter dasturi yordamida yer atmosferasi tufayli yuzaga keladigan shovqinlar tuzatiladi. Murakkab hard va softga ega Magellan Hubble teleskopidan 10 marotaba aniqroq bo'ladi. Magellan teleskopi 2024 yilda ishga tushishi kutilmoqda.
ammo tadqiqotchilar allaqachon katta rejalarni tuzishmoqda. Bundan avval qurilgan har qanday teleskopdan ko'proq yorug'lik to'play oladigan ushbu moslama yerdan o'ta olis jismlarni o'rganish imkonini beradi. Teleskop saytida yozilishicha, ushbu moslama qator savollarga, jumladan, galaktikalar qanday yuzaga kelishi, qora modda va qora energiya xususiyatlari hamda katta portlashlardan keyin yulduzlar qanday yuzaga kelganligi haqidagi savollarga javob topishga yordam beradi. Bundan tashqari, teleskop hammani qiziqtiradigan olamda yolg'izmizmi degan savolga ham javob topishga yordam berishi mumkin. Ozodlikni tinglayapsiz. O'zbekiston, mintaqa va jahon yangiliklarini ozodlik bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.